Akalar, mana Navro'z chempionatiga 97-yil jo'ralar bilan chempionat tashkillashtirish, yerda qatnashgan, tomosha qilgan, kelgan hamma jamoaga katta rahmat. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Hamma jamoa kuchli ekan, zo'r o'yinlar bo'ldi. Kelgan akalarga hammasiga rahmat. Hozirchi hamma bilan kelishgan holatda medallar, keyin faxriy yorliqlar, keyin pul mukofotlari, keyin 4 ta yo'nalish bor. Eng yaxshi himoyachi bor, eng yaxshi darvozabon, eng yaxshi to'purlar bor. Keyin eng yaxshi o'yinchi turnir davomida jamoasini oldinga tortgan 4 ta yo'nalishga 50 ming so'mdan pul mukofoti bor. Keyin qolganlarga jamoalarga bor. Keyin shu turnirda munosib qatnashib o'z kuchini namoyish qilgani uchun hozir 4-o'rin bilan 4-o'rin jamoasiga 100 ming so'm pul mukofoti beramiz. Tabriklaymiz, omad ishlaringizga. Mayli, rahmat sizlarga. Rahmat. Keyin shu musobaqada munosib qatnashib 3-o'rinni olgan 1998-yil yigitlarni taklif qilamiz. Bitta gina. Medallar nechta? 6 tadan. Riyaz akaga 2 ta faqat. Kam ta'minlanganlarga yo'q. Tabriklaymiz. Bardavom bo'lsin. Kimishdi. Jibek, tabriklaymiz. Bardavom bo'lsin. Infantino topshirib. Boz, tabriklaymiz. Bardavom bo'lsin. To'g'ri, tabriklaymiz. Bardavom bo'lsin. Tabriklaymiz, bardavom bo'lsin. Keyin qilamiz oxirida. Chig'irdatmay. Sarkadaymi? Musobaqada finalgacha jamoasini oldinga tortib kelgan eng yaxshi jamoalardan biri bo'lgan 2005 Sardorni taklif qilamiz. 2-o'rinni egalarini tabriklaymiz. Sana. Medalga Tabriklaymiz, bardavom bo'lsin. Tabriklaymiz, bardavom bo'lsin. Bosinglar. Молодец. Mirzobek, tabriklaymiz, bardavom bo'lsin. Charchama. Shamshod. Jiyan, tabriklaymiz, bardavom bo'lsin. Bunday qilsa. Shuni aytaman-da. Og'abek beringizlar. Kimga? Qadr qilib Og'abekka. 5 minut o'ynaki chempionat bo'yicha. Tabriklaymiz. Bardavom bo'lsin. Adashtirib qo'ymay deyapman-da. Tabriklaymiz, bardavom bo'lsin. Tishlab tash, tishlab. Musobaqada boshidan oxirigacha eng yaxshi jamoa nomini yana bir marta oqlagan, hamma jamoa bilan yaxshi kayfiyatda o'ynab haqqona yetgan 1-o'rin 1994-yil jamoa sardorini taklif qilamiz. Tursunov Iftixor aka. Tabriklaymiz aka. Aka, tabriklaymiz. O'zi 5 tamiz, 6 tamiz. Xudoyqonov Jahongir. Tabriklaymiz. Bardavom bo'lsin. Hech kimga chechmanglar. Tabriklaymiz aka, bardavom bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Bular Marufjon. Tabriklaymiz, bardavom bo'lsin. Jigar aka, rahmat. Aka, tabriklaymiz, bardavom bo'lsin. Hech kimdan shishmaydi. Saida Quyosh aka. G'iyos aka endi vaqti Yurishga bizlarda o'zimizda. 94-yilda tug'ilgan G'iyos akaga. Bilas talas bizim bergan. Davom borda to'xtab Bitta rasm. G'iyos aka keling. Rasm olib qo'y asli. Mana. Din olib qo'ygan.